Tandir quradigan akalarga лайфхак. Xo'p, oldin dadamlar qurar edi, eslayman yoshligimizda. Tandirni ichkarisidan kessaydi, pastga tashlardi. Shunda tandir ichkariga tushsa, tandirda o't yoqayotgan odamni yuziga o't urmaydi derdi. Hozir biz shu narsani уровень da va metrda qo'yishni o'rgatamiz. Bu haligi bilganlarga emas, bilmaganlar uchun. Xo'p, уровень qo'yganimizda 4-3 santimetr yetadi. O'sha oldingilarda qo'ygan tandiri holatda bo'ladi inshaalloh. Keyin yana bir narsa, noldan tandirni og'zigacha 1 metr bo'lsa standart bo'ladi. O'sha hozirgi kundagi o'rtacha 1.55, 1.60 santimetrdagi ayollarni bo'yiga mos bo'ladi. Bundan-da qiziq ma'lumotlar hali oldinda. Bizga obuna bo'lib, лайк, подписка ni bosib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar. Bizga.